Assalomu alaykum, Vodiy Uz kanalining ashaddiy obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan chorvador akalar. Obunachilar, bugungi kun erta tong barchamizga fayzli va barakotli bo'lsin. Xudo xohlasa, videomizni boshidan bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Inshaalloh biz yuklab borayotgan videolarda eng birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar. Xudo xohlasa, akalar, haftaning bugun chorshanba kuni, 29 iyul 2026 yil, akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan, Qatag'on mahallasidan yana o'sha arzonchi va оптом chi aka ukalarni mini firmasiga kelib olganmiz. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, bu mollarimizni narx-navosini, ma'lumotlarni, garantiyalarini Ozodbek ukamiz bilan chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz, akalar. Videoda kamchilik, xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Bu yoqda Ozodbek ukamni o'zi, Ozodbek. Aka, tuzumsiz, obunachilar. Va alaykum assalom. Biz yaxshimi? Olib oldingmi? Aka, olib oldik. Obunachilar, videolarimizni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib, bittadan laykni bosib, поддержка ni yorib turasizlar. Bugun narx-navolar, aka, bomba bo'ladi. Haqiqiy mollarni любитель lari, liderlarini olib kelganmiz. Assortiment, xudo xohlasa, keng, aka, bugun. Aka, narx-navolarga keladigan bo'lsak, 11 million so'mdan ham bugun buqacha qo'yib beraman, aka. 11 million so'mdan. 11 million so'mdan. Joningiz Salkam sog' bo'lsin. 95 plyusda bo'ylari, aka. Yo, otangizga rahmat. Agar Alloh xohlasa, mana ukamni labzini oldik. Yengil, chiroyli qilib, qo'limizdan kelgancha bozordan ham, boshqa savdogarlardan ham, boshqa uzlardan ham arzonroq qilib qo'yib berishga harakat qilamiz. Xo'p, Ozodbek, qayerdan boshlaymiz, uka? Aka, xunachilarimiz siyirga tayyor, xudo xohlasa, buqaga tayyor, o'shalardan boshlaylik. Shulardan boshlaymizmi? Bo'ldi. Xudo xohlasa, akalar, sigirbop. Vaqt ochilib ketsin, aka. Sigirbopidan ikki dona yaxshi xunojinimiz bor. Mana. Inshaalloh Boradi. yaxshigina buqa tovib, aka, qo'yib qo'ysangiz, Xalqani qilasiz, yeriga zakiya. bo'ladi yana. Hani eng hali kichkina, yo'q bo'lsam 1 metrli, 1,5 metr Pastki sohalarni ham. Past sohalari. Xudo xohlasa, ozgina baqa surib qo'ying. Mana buni ko'ring. Voy, joningiz Yuvosh, sog' bo'lsin. aka. Akalar, hozirdan o'zi barmoqday barmoqday kelyapti. Kichkina sigir bo'lmaydi, akalar. Boqsangiz, xudo xohlasa, yirik o'sha 1,5 metr, 1,60. Kecha o'sha Aydonni bozorida ham ko'rsatdim, katta katta yirik sigirlar. 50 million, 60 million bo'lib olib ketyapti. Xudo xohlasa, akalar, ana shunaqa yoniga bir dona buqacha bo'lsa, haligi nimasi bo'ladi? Buqa tug'ib bersa, bu mollarimiz ham narxi avtomatik o'zi 40 million, 50 millionga aylanadi. Mollarimiz o'ybasdi, Ozodbek. Bo'ymaslar, aka, 120 plyus, xudo xohlasa, 120 ga olishsin. 120 Yemog'i ga. Ichmog'iga quruq somondan sinovdan o'tdi. Uylariga borgandan keyin bir hafta bemalol sinab olishaveradi. Molni, akalar, uzunlik holatlariga, oldi gardalariga alohida e'tibor berasizlar. Tuyoqlari ham stakan tuyoq. Xudo xohlasa, endi bizga berayotgan odam ham Nahotda nuqsi yo'q. Xudo xohlasa, kalgisi yo'q, g'ubori yo'q. G'ubori yo'q, Inshaalloh. aka. Olgan Narx odam ham baraka navolarga topadi. keladigan bo'lsak, aka, вообще bomba bo'ladi. Любой uzlariga, любой bozorlarga solishtiradi, aka. Men qo'yib bergan narxda bermaydi. Xudo xohlasa, eldan, dehqondan imkon boricha arzonroq qilib berish kerak. Aka, 500 ming, 1 million arzon oldim, baralla deb baqirishaversa, aka. 500 ming, Bemalol, 1 million arzon oldim bozordan, internetdan deb baralla baqirib aytishaversa, aka. Qani? Narx navolarga keladigan bo'lsa, aka, Bismillahirrohmanirrohim. u bomba bo'ladi. Bozordan 500 ming, 1 million arzon oldim deb baralla baqirishaversa, aka. Narxiga keladigan bo'lsa, aka, 36 million, 37 million qo'yilgan bir paytda, aka, 35 millionga ketadi obunachimizga. 35 millionga. 35 million ketdi. Yana o'tib beradigan yeri bor. O'zlariga xayri bor, aka. Video davomidachi? O'zlariga bor, aka. O'zlariga. Aka, 40 million kelgan yo'q, 20 milliondan 35 millionga yengil oyog'ini olishsa, aka, o'zlariga sizlar xayrini qilib beray. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, xudo xohlasa, 35 million so'mga Vodiy Yuz obunachilariga chiroyli qilib xayri kamini qilib beriladi. Bo'ylarini aytib o'tdik, akalar, xudo xohlasa, bo'ylari 1.20 plyusda chiqadi, 1.20 dan olaverasizlar. Endi ekranda qanaqa ko'rinyapti bilmadim, lekin kichkina narsa emas. Реальный, kichkina narsa emas. Molni uzunlik holatlariga ham alohida e'tibor berib ketasizlar. Xo'p, navbatdagi ikkinchi partiyamizga, akalar, xudo xohlasa, mana bunday shvedni tozalaridan. Birinchisi, mana bu ikkinchisi. Mana bu uchinchisi, aka. Molni orqa boshi sifat sortiga, orqa haligi nima soladi? Oyoq qo'lini polvonligiga ham alohida e'tibor berasizlar. Mana. Voy, joning sog' bo'lgunlar. Mana molni uzunlik holatlariga ham реально o'zlaring baho beringlar, akalar, xudo xohlasa. Boqsangiz arziydigan variantlardan, inshaalloh. Bahosi yaxshi narsalar, aka, kelajagi bor hammasini. Aka, Xo'p. bo'yini eng kichigi metr chiqdi. 1 metr. U yog'i plyusga. Ko'shlarni qilib turibdi, Xudo 1 metr xohlasa, plyusda, mol Xudo uzunlik holati ham ideal, sifat sortiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Uchalasini bir joyga oldim degan necha puldan beramiz, Ozodbek? Bir yerga tortdim deganiga Keling aka. aka. Bismillahir rohmanir rohim. Hop, 16 dan ozmas kami bor. 16 milliondan. 16 million so'mdan o'zlariga ozmas kami bor. Videodan ham o'tib bering. 200 kam. Babar aka. 200 ming kammi yo 200 200 ming mingdan kam? so'mdan kam aka. 300 ming so'mdan kam aka. 15 million 800 da, 15 million 700 da mana babar aka aka. Joningiz sog' bo'lsin. 15 million 700 ming so'mdan. 15 million 700 ming so'mdan mana yana kamini qilib beraman aka. Telefon qilsa yana o'tib ham berasiz. Telefon qilishsa aka, o'ylanmay telefon qilishsa, imkoniyatlar bo'lsa, kelishsa aka, tepasida ko'rishsa aka, savdoni qilamiz, xudo xohlasa. Chiroyli qilib ishlarni bitirib beraman. Ozodbek, shular 15 million 500 dan hisob bo'lmaydimi aka, uchalasini bir joyga? 15 million 500 dan aka, o'zlariga men qilib bermoqchi edim. Keyin men video davomida ham qilib bering, bo'ldi. O'zingizni sindirmayman aka. 15 million 500 dan ketadi, o'zlariga yana xayri bor. Babar aka. Joning sog' bo'lsin. Akalar, xudo xohlasa 15 million 500 ming so'mdan telefon qilasizlar, chiroyli qilib yana kam xayri bo'ladi. Kimgadir ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilsalaring bir qator yana ma'lumotlarni berib, video qilib tashlab berilaveradi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa aka. Mana bu birinchisi. Hop, birinchisi, Mana bu 2, 2, mana bu 3, uchinchisi, mana bu 4, 5, 6, 7 aka. Oq 7. tulpor. Akalar, xudo xohlasa soniga 7 dona, 7 dan biri Xizr. Inshaalloh mollarimiz oyoq qo'li uzun. Yoshiga ham yosh. Mana jonivorlar. Xudo xohlasa erkakligiga ham mana o'zlaringga alohida baho berasizlar. Ozodbek, bo'ylari uka Eng kichigini o'lchadim, metr chiqdi. 1 metr, 1 metr. Plyusda. Bu yog'i plyus. Narigilar qo'shirsalangan bo'lar ekan, a? Aka, qo'shaversam bo'laveradi, lekin aka, bizda sifat sortida aka, olingan narxida farqi bor aka. O'shanga qarab narx qo'yamiz aka. 14 million 500 da kami bor. Yo, o'xshamadi, Ozmas. o'tib berasan. Voy, o'zi 14 million 500 o'zi. Yo, video davomida meni Shkalant bo'ldi obunachilarim, aka. meni oilamga yana o'tib ham berasan, uka. Asal qilib beraman aka, 14 million 200 da. Babar aka. Telefon qilgan odamga yana o'tib berasan chiroyli. O'zlariga ketadi. Joning sog' Xayri bo'lsin. bor. Akalar, xudo xohlasa 14 million 200 ming so'mdan 7 tasini bir joyga oldim deganga chiroyli qilib kamini xayrini qilib beriladi. Xo'p, qaranglar, endi shu yerda aka, kimgadir yoqar atirgul, kimdir gullarla shaydosi deydi-yu. Mana xohlagan akalarimiz, bularda ozgina badani bor, ozgina sifatli. Yo'q, menga oyoq qo'li uzun, jasadlisi kerak. Go'sht yo'nalishiga boqaman. 5-6 oy semirtirib boqib, olib chiqib sotaveraman deganlarga mana. Xo'p, endi navbatdagilari. Xohlasa yanada оптом yeridan, ha? Sanoqda o'tkazib ketaveraylik. 2, 3, Orqa boshlari, sifat sorti, rangi ro'yiga o'zlaring alohida e'tibor berasizlar. Akalar, xudo xohlasa 6. inshaalloh. 7, 8, 9. 9. Kimlargadir Mickey Mouse ko'prat, bizga to'rtta tuyoq, bitta kalla. Tekella. Lekin haqiqatdan 95 chiqarilyapti bo'ylab. akalar, Mickey Mouse deyilyapti. 18 million ham chiqarilyapti, 20 million ham deyilyapti akalar, 17 million ham chiqarilishyapti. Aka, unaqa kichkinachini kerak yo'q-da. Bu Bori shu. videomizda aka 5 yasharli, 10 yasharli bola ko'rmaydi-da. Haqiqiy mol olaman deb yuragida o'ti bor obunachilarimiz mardi ko'radi aka. Obunachilaringizni hammasi mard aka. Mardga marddan 14 million 200 da mana babar aka bu ham. Ya 14 million 200 o'tib ber. Undan kamiga aka ustida Yo'q, o'tib berasan. Aka, shkalant bo'lyapti. Qara, bo'ldi, gap yo'q. Yulib olaman Ozodbek, deb qara, yulib bo'ldi. olmang. Seni ham tushunamiz. Sizlar ham olgansizlar bu pulga. Biz ham olganmiz Bo'ldi, aka. ag'da 7 ta. Aka, biz savdogar, dehqon emasmiz. Bizni hisobimiz chiqqan 14 million 200 dan aka, mana yengil olibsiz, babar aka. Aka, Ya baraka o'zlariga berishga xayr qilib shoshilmay beraman. turing. Baraka berishga. Bu yerda 9 ta bo'lyaptimi? Bu yerda 9 ta. Ag'da 7 ta. 7 ta. 16 ta. 16 ta. 16 tasini bir joyga oldim deganga 14 milliondan telefon qilishadi, o'tib ham berasan. Aka, O'tib ham berasan. Bu 9 ta dedimi? Hop. 2, 4, 6, 8, 9 ta. 9 ta. 9 tasini bir yerga tortishsa 14 million so'mdan. Babar aka. Uni 16 tasini olsa 14 milliondan o'tib beraman. Chiroyli qilib o'tib ham berasan O'tib lekin. beraman aka. Joning sog' bo'lsin. Akalar, xudo xohlasa mana ukamni labzini oldik. 9 tasini bir joyga oldim deganga 14 million so'mdan. Yo'q, men 16 tasini olaman, bir joyga tortaman deganlarga 14 million so'mdan chiroyli qilib kamini xayrini qilib beriladi. Перевал oshilmaydi. Tanlab olaman deganga. Holatiga qarab kelishadi. Toshkentga yetkazib olib borib bersan 14 milliondan o'tib ham berasan. Toshkentgacha Bo'ldi. Xudo xohlasa akalar, telefon qilasizlar. Arzoni faqat xudo xohlasa Vodiy yuzda bo'ladi. Xo'p, endi navbatdagilar akalar, mana bunday ola порода laridan ham bor. Xudo xohlasa shved порода laridan ham bor. Agar gibrid variantlaridan ham bor aka, mana xudo xohlasa inshaalloh. Bir. Xo'p, Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi partiyamizda akalar. 4. Mana. Hali adash qolmasligi uchuncha, ya'ni nima Mana bu birinchisi. Beshinchi aka. partiyamizdan ukam menga uchinchisi kerak, to'rtinchisi kerak deyib Uchinchisi. so'raydigan akalarimiz uchun. To'rtinchisi, mana bu beshinchisi, oltinchisi. Oltinchisi. Soniga xudo xohlasa 6 dona. Molni orqa boshlariga, sifat zo'rtiga, rang ro'yiga o'zlaring alohida e'tibor berasizlar. Xudo xohlasa mana yoshiga ham yosh inshaalloh. Kavushlarni qilib turibdi. Ozodbek uka aka. Aka, bu yog'i 14 dan ketdimi? Hop, 14 milliondan o'tib ham 13 beraman. million 500 dan. Babar aka. Ya o'tib berasan. Yo'lni o'tib berolmayman. O'tib berasan Ozodbek. 13 million 500 dan bir nima o'tib bermaysan. Bilaman deb normal aka. Ya endi men uka menga Mol qancha sotadigan qo'yarman. obunachilarim uchun arzondan qo'yib beraman deb uka videoni boshidayoq aytdik. Aka, bunday narsa 13 million so'mdan mana. Babar aka. 13 million so'mdan. 13 million so'mdan oltitasi ketadi aka. Bunaqa narxni bola tug'ilmaydi. Boshqa qaytib. Telefon qilsa lekin yana o'tib ham berasan uka. O'tib beraman o'zlariga. Joning Berish sog' bo'lsin. bo'lmaydi aka. Akalar, xudo xohlasa 13 million so'mdan 6 tasini telefon qilasiz. Vodiy Yuz kanalidan ko'rib chiqyapman desalaring, yana chiroyli qilib kamini xayrini qilib beriladi. Albatta bittadan bu like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Like bosib qo'yinglar, bunaqa narx-navoda qo'pol qilib aytganda o'g'irlab kelgan odam ham bergani yo'q aka. O'g'irlab kelgan odam. O'g'irlab kelgan odam ham bunaqa narx-navoda bergani yo'q aka. Bo'ldi. Xudo xohlasa akalar, endi qarang. Menga men to'g'risi gap yangi o'zgarmay, yangi ko'chib chiqqanman. Buqa boqmoqchiman. Pul yengilroq, jasadlirog'idan kerak degan akalarimiz uchun 2 dona. O'zimizda akalar, to'g'risi uyimizda shu 20 kun, bir oydan buyon parvarish ko'rib turgan. Salkam dehqonchilik desak ham bo'laveradi. Mana. Dehqonchilik aka, lekin hisobi chiqqan. Keragicha ozi bo'lgan akalar, Alloh xudo xohlasa 90 filizga filizda yuradigan aka. Varianti. Hali masalan, sut buzoq emas-da, hali olib borsangiz ko'ngli yariq aka. Ozib Yemalish ketadigan moliga bo'lmas. aka 10 kunga garantiya beraman bularni. Bularda 10 kunga. 10 kunga. Bu birinchisi, bu ikkinchisi aka. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa aka uka. Mana bunisini российский ga yuraveradi. Gibrid deb olganmiz o'zimiz ham, bizga ham shunday shunaqa berilgan mana pushti tumshuq, o'sha haligi qora ola. Xohlasa molni rangi ham chiroyli, oyoq qo'llari ham uzunlik holatiga ham alohida e'tibor berishlaring mumkin. Российский ga bunisi akalar o'zimizni O'zbekistonda moli. Xo'p, ikkalasini bir joyga oldim deganga uka pulim kamroq. Aka, biz erkak, tildan chiqdimi javob Boshlanyapti, beriladi. endi xudo Boshida xohlasa 11 sekin. milliondan dedimmi, 11 milliondan man Babar sizlarga aka. yana o'tib beraman. 11 million so'mdan. 11 million so'mdan 22 million so'mga chiroyli uylarga yetib boradi, o'zlariga xayri bor. Xo'p. O'zlariga xayrini qilib beraman aka, lekin. Yo o'zlariga nima uka? Menga ham ozgina o'tib ber. Kel. Qo'llab-quvvatlab turishibdi mana obunachilarimiz shunchalik mana Bo'ldi aka, obunachilaringiz xohlasa. mard. Mard Hammasi obunachi aka. bittasi uchun telefon qilib, Ozodbek uka, ikkalasini bir joyga jo'natib ber. Xudo xohlasa oldim, laykni bosdim, kommentariyaga otangga rahmat deb yozdim degan 21 million so'm nima deysan uka? Voy aka, 1 million o'tib berolmayman. Ikkita moldan 500 ming so'mdan ha aka. Meni obunachilarimga o'tib beraman, o'tib ham berasan uka. 21 million so'mga chiroyli qilib yetkazib olib borib berasan. Babar aka, Joning aka. sog' bo'lsin. Akalar, xudo xohlasa mana. Aka, Vodiy obunachilarga bo'lsam, ketsa obunachilaringiz xursand bo'lib, aka, laykni bosib bitta chiroyli duo qilib qo'ysin bo'ldi aka. Joning sog' bo'lsin. Akalar, xudo xohlasa sizlardan laykni, kommentariyani, obuna bo'lishni kutib qolamiz. Bizdan narx-navoni kutaverasizlar. 21 million so'mga telefon qilasizlar, yana chiroyli qilib kamini xayrini qilib beriladi. Albatta, Vodiy Yuz obunachilari uchun aka. Mana shu bilan yaxshi narsa bo'ladi janob. Ob boqmadim, xudo xohlasa yaxshi garantiya, yaxshi baling qo'yda qilaveradi. Xo'p, Ozodbek bugungi aka. Aka, bugunga shular, xudo xohlasa like bosib qo'yishaveradi aka. Yo'lda yana bir 20 bosh, 25 boshga yaqin buqachalarimiz kelyapti aka. Narx-navolari ham bomba bo'ladi aka, ularni ham xudo xohlasa. Joning sog' bo'lsin. Agarlar like bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar, xudo xohlasa arzon, sifatli, garantiyalisi Vodiy Yuz kanalida bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.